Muito zoom, mas agora, como é tudo que tudo é barato, velho. A duşu legen bıraktı ve hürmet kılaman zilana legen. Xolmurod aka bilan janglariz bo'ldimi? Yo, jang bo'lmadi hali. Jangni kutib yuribman o'zim. Bilaklarim aytganini qilmay ketgan, kuchlar aytganimni qilmayapti. Libboyni uraman deyapti. Men aytdim, nenada dedim. 57 kilo dedim. Bilasizlar o'zi, ves. Kalti ishini ko'raylik. İlhamcan, bilasanı. Yani geçen de koşulu olsun, ilk kere ile bilenen Aktegon'da bilasanı, İlham. İsmim Uluğ ola diyor. İnternette bilasanı. Ana koşu önemli, güzel melekim. Oppoq tilagim, ulug' keragim, keragim ulug' deb aytadi-yu. Ulug' krasavchik, ulug' krasavchik deb qo'shiqdi. Nima kim aytgan o'sha qo'shiqni? Shahrixon. Qayerlisan, silovlu? Amir Temur davrida tug'ilganman-u, menda kasbda tug'ilib qolgan-u. Принимай запрос. Брат, я сейчас не могу. Gapingizga yarasha yutishingizga ishonasizmi? Конечно. Родной, конечно. Конечно. Nima gaplar endi? Yozinglar mundoq bir hamma yozsin. Hammani bilinglar mundoq kayfiyati qalay? Nima bo'lyapti sizlarga? Qalay kayfiyatinglar hamma cho'tkimi? Nima qilasiz hozir? Qayerdasizlar hozir? Nima bilan bandsizlar hozir? Sizlardan mani so'ramasam kim so'raydi hozir? Qattas lozi. Cho'tan botdi. Videolar prosto olmayanman bir iki günden beri stop bo'lib qoldi ozgina. Ishlar ko'p ozgina. Kim bu harakat qiladi orqamdan? Tushasam kerak o'zim. Kyoto. Ketdi hamma. Hozir yozga negativ kelganmisiz? Nima ishlar bilan bandsan? Ishu. Tulki o'tirish. Zerikish. Kim bor ekan yani bir? TikTok'ta qilsam ekan, TikTok'ta. Nima deding? TikTok'ga qilib kirib qilaymi ekan? TikTok'ga kira qolaman. Brat uxalarim TikTok'ta bo'laman. TikTok'ta premium ochichazgina nima bo'lar ekan? Sog' bo'linglar jigarlarim.